Pichoq butun ish qilib, sal narsaga doktor deysizmi? Tavba qildim. Hozir doktorga borasiz, falon pulni oladi arzimagan narsaga. O'g'lish qayerda? Yaxshiyam boshqa joyimni kesmabman. O, ana, baniyat shifo, baniyat shifo. Ha, oyijon, qo'limni kesib oldim. Ay, qo'limni kuydirib oldim. Kelin, xafa bo'lmang, g'it palakat ekansiz. Yana doktorga boraman demang. Bunday pastdan olib chiqing. Ana, 200 ming yonga qoldi. Aytgancha, erish qayerda? Ichkarida shamollaganlar yotibdilar. Tavba qilib, hozirgilarga hayronsan. Sal bundoq qilib qolsa ham darrov ko'rpa to'shak qilib oladi. Alo, tez yordammi? Uzr, adashib tushibmiz. Ota bobomiz qilgan ishni qilamiz. Katta. Bo'ldimi? Yo'q, yaxshilab tort. Hali bundan keyin isiriq ham bor. Baribir doktorga bormaysan. Obbo, bunisiga nima bo'ldi endi? Qulog'im og'riyapti, poliklinikaga chiqib kelay. Ha, hozir ko'rsataman qayerga chiqib kelishni. Kelin, mahallada yaqinda kim tug'uvdi? Assalomu alaykum, kelinglar. O'g'ilchani qulog'i og'riyotgandi, o'shanga.